telefonlarni aqni raspradajga qo'rganmasak, pasti tugadi, yana ko'rishlar mumkin. 12 larimiz 14 ming so'mdan chiqaveradi, deganlar. Xo'p, 11 larimiz chiqadi. 17 ming so'mdan chiqaveradi. 12 ni ham sizlarga 17 ming so'mdan chiqazib beraveramiz, deganlar. 21 larimiz chiqadi 15600 so'mdan. 21 plus larimiz chiqadi 16 ming so'mdan. 22 larimiz chiqadi 20 ming so'mdan, deganlar. Oppo'miz atiga 6 ming so'mdan chiqadi. 6 ming so'mdan, deganlar. 21 ultra larimiz, deganlar. 21 ultra 21 ming so'mdan chiqadi. O'zbek puliga, deganlar, Rossiya, Qirg'iz, Qozog' puliga emas, o'zbek puliga mana shunaqa puldan chiqadi, deganlar. 82 larimiz qaydalar 10 ming so'mdan chiqadi. 10 ming so'mdan chiqadi. S20 plus juda ko'pchilik so'raydi. 14 ming so'mdan chiqadi. 20 sini o'zi 13 ming so'mdan chiqadi, deganlar. Buni olishni nima qilamiz? Videoga like bosib, 4 ta 5 ta do'stlarga jo'natib qo'ysang, mana shunaqa narxlarda kunlik to'lovga chiqazib beramiz, deganlar. Xohlasang kunbey to'langlar, xohlasang oybey to'langlar, deganlar. Bo'lib-bo'lib to'laverasizlar. Oldindan 1 so'm to'lov qilmaysizlar. Telefonni olib kerak bo'lsa, bir oy ishlatib keyin ham to'lov qilaverasizlar, deganlar. Kimga qiziq bo'lsa, videoga like bossangiz, istoriyaga o'tamiz, Telegram kanal bor. O'tib adminlarga yozaveramiz, bu yer tekin hisob bo'lib ketdi. Dastlabki ham bepul sizlar uchun.